Barchaga salom do'stlar, Norbek official kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda sizlar bilan biz Instagramni vizlom yolg'ondan bo'ladi, haqiqat emas. Masalan, bitta videoni million prosmotr yoki millionta like qilib ko'rsatishimiz mumkin. Yoki sizning profilingizni obunachilarini millionta cheksiz yoki milliard o'zimiz xohlagandek qilib o'zgartirishni o'rganib olamiz. Albatta video qiziq bo'lsa videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Unda videomizni boshladik. Demak, bizga ekraningizda ko'rib turgan Funsta nomli ilova kerak bo'ladi. Bu ilovani Telegram kanalimga joylab qo'yaman. Telegram kanalimning silkasini video opisyanisidan ko'rib o'tishingiz mumkin. Bu programmada men oldin ishlagan edim. Shunga siz kirganingizda bunday bo'lmaydi. Dasturga ishlash uchun bir necha ruxsatnomalarni yoqishingiz kerak bo'ladi. Va bu yerda biz edit profilni tanladik, profilimizga o'tib, username'ga o'zingizning username'ingizni yozasiz va bioga obuna bo'ling deb yozishingiz mumkin. Men bunda ishlaganman, shuning uchun bu yerda yozilgan Shuning uchun yozganlarimni biroz o'zgartirib ko'rmoqchiman. Va post, siz joylagan postlar va bu yerda sizning obunachilaringiz. 978 million ta obunachim bor va siz obuna bo'lganlar 46 ta. Va bunda galochka tasdiqlangan bo'lsinmi yoki yo'q va profilimizga rasm tanlaymiz. Sizga o'z rasmlarimni ko'rsata olmayman. Shuning uchun ekranda effektlar paydo bo'ladi. Va bizda tasdiqlangan galochka ham bor. Endi sahranet qilamiz va ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda 300 million ta post va 900 million ta obunachi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda istoriyalar qo'yilgan istoriyalar va postlar hali joylanmagan. Qo'shimiz mumkin post. Va bu yerda men sinov uchun post yaratgan edim. Postning formati video. Va video tanlaymiz. Menimcha videolarni ochib bermayapti. Rasm tanlasak ham bo'ladi menimcha. Videoda lekin rasm joyladim. Va bunga nom. Xohlagan nomingizni yozishingiz mumkin. Yemas xohlagan nomimizni yozamiz shunchaki va qaysi profilda joylanganini tanlaymiz. Ikkita profil bor va yangi ochgan profilimni tanlayman va likelar sonini millionta qilamiz va prosmotrni esa milliard qilamiz va o'zim ham like bosganman, shuni yoqib qo'yaman. Like it bay like haqida va mana ko'rishingiz mumkin millionta like 2 minut oldin va o'zim ham like bosganman. Buni oldingi postim o'chib ketgan fayldan, shuning uchun ochib bermayapti. Istoriyaga joylagan ekanman. Rasm joylashni ko'rdik. Bundan tashqari bu programmada kontakt yaratib, o'zimiz ham o'sha kontaktni tanlashimiz mumkin. Sinov uchun men username. Bu yerga mashhurroq insonlarning username'ini yozsangiz ham bo'ladi. Masalan, Cristiano Ronaldo yoki Lionel Messi. Balkim O'zbekistonlik mashhur artistlarning, aktrisalarning ham username'larini yozib qo'yishingiz mumkin. Bizga shunchaki O'zbekistondan mashhurroq bo'lgan kun.uz millionta, adashmasam 2 milliondan oshiq obunachilari bor. Name kunuz admin deb yozamiz. Username kun.uz va kun.uz admin. Va tasdiqlangan active now online turibdi hozir. Tasdiqlangan, unda ham galochka bor menimcha. Save ni bosamiz. Va bu yerda yana o'sha username'imizga kunuzga rasm tanlaymiz. Men bunga o'zimning logoimni joyladim. Sababi menda bu kunuzning logosi mavjud emas va message. Bu yerga salom deb yozamiz.
e'tibor bergan bo'lsangiz, bizda ikkita yuborish tugmalari chiqyapti. Biri chapga qaralgan, biri o'ngga qaralgan. Chap tugmani bosadigan bo'lsak, bizga yozgan bo'ladi. Va alik deb 10 tugmani bossak, biz unga javob qaytargan bo'lamiz. Nima gap deb yozamiz va chap tugmani bossak, kun uz yozdi hozir bizga. Ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari mana bu ovozli xabar, rasm bular menimcha ishlamaydi. Shunchaki ko'rgazma uchun va like. Like hozir bizga u like yubordi. Yoki biz yuborishimiz ham mumkin. Uni o'zgartirishimiz mumkin. Ustiga bosib albatta. Menimcha mana bu ikkita tugmani vazifasini to'g'ri tushundingiz deb o'ylayman. Chap tomonini bossangiz u bizga yozadi va o'ng tomonini bossak yozgan xabarimiz biz unga javob qaytaramiz. Bundan tashqari bu programmada o'zingiz ham ishlab o'rganib olishingiz mumkin. Xullas, bugungi video shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosing. Bundan da qiziq videolarni o'tkazib yuborishlik uchun kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz mumkin. Men esa bugungi videomni shu yerda tamomlayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.